bismillah vassalotu vassalam ala rasululloh bad tuz haqida hech qanaqangi bunga hadis kelmagan e, yerga sepish to'g'risidagi so'ralayotgan savol meni bilishimcha bu e, duo qilingan odamlar masalan jinni haydash uchun ba'zi bir joylardi manzillarni tozalash uchun tuzlarni suvga nima qilib suvga tuz solib turib o'sha suvlarni e, su su, tuzlarni sepadi yoki tuzni o'zini hovlini atroflariga sepib chiqadi emishki o'sha bilan jinlar qochadi degan narsada E, bu hech bir olloh va taolo bunda bir e, dalil tushirgan narsa emas bu bunaqa qilishlik shariatga to'g'ri kelmaydi balki bu shariatga zid joyi borki o'sha tuzda bir xuddiki haligi toshlarni daraxtlarni baraka qilganiga o'xshab shu tuz ham shu jinlarni haydaydi degan e, bir e'tiqod bo'lib turib shu tuzga suyanishlik ma'nosi ham bo'lib qolishligi mumkin ammo bunda agar hissiy bir foydasi bor joyga tuz ishlatsa masalan tuz ichishda masalan tibbiyot uchun tuz ichsa agarda bu tajriba bilan bilingan bo'lsa bu asli mubohligi asli muboh tajriba bilan bilingan bo'lsa masalan ba'zi bir narsalarni bir ichidagi yomon moddasini so'rib olishlik uchun tuz qo'yiladi masalan badanga ham tuz qo'ysa o'sha badandagi ba'zi bir teridagi kasalliklarda terini ichidagi bir zaharli bir narsalar moddalarni tuz o'ziga sug'urib so'rib oladi demak bu hissiy bir E, foydasi bor bo'lgan tajribadan o'tgan narsa bunday bo'lsa joiz badanga tuz sepsa yoki tuzni ichsa yesa bu joiz narsa ammo tuzni bir uyni atroflariga tuz sepib chiqishlik bu nima bu tajriba bilan bilingan desa bu tajriba yolg'on tajriba bo'ladi e, bir marta tuz sepuvdim jinlar ketib qoldi desa bo'ldi tuz sepinglar deb mana shu jin o'quvchi odamlarda bor bo'lgan narsa bu jin o'quvchi odamlarda shu tuz sep deb aytadigan holatlari bor bu narsa hech qanaqangi shar'iy tomondan bir dalili yo'q bo'lgan xurofotlar buni qilmaslik kerak bu ishlarni allohu alam